Deyman, shunaqa chiroyli modelda oldim, shunaqa zo'r yarashdi, ishon. Seni deb bugun ota onalar majlisida sharmanda bo'ldim. Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim. Kamroq telefon o'ynab, ko'proq darsingni qilgin. Oyijon, tushunmayapman. Tushuntirib bering. Telefon o'ynamasdan kitob o'qisang, keyin tushunasan. Ko'rdingmi, rosa chiroyli ekan a. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Tinchlikmi? Tinchlik emasda, dadasi. Bugun ota onalar majlisiga borgandim. Qizingiz sharmanda qildi hamma ota onani oldida meni. O'qituvchisi aytyapti, o'zlashtirishi past, hamma o'quvchini oxirgi darajada o'qiydi deb. O'zingiz bir gaplashib qo'ying. Mana qizim, bugungi darsimizni. Iye, nima yig'layapsan? Bugun birinchi bor nima dars qilganimni tushunib yetdim. Voyjon. Dadajon, har kuni birga dars qilaylik. Kelishdik, xo'p asa. Kelishdik. Tushuntirib qo'ydingizmi dadasi o'ziga? Ha. Mana. Moshina keldi. Voy. Men ham mashina haydaymanmi? Ha. Bu ishxonamni kaliti. Nimaga bu? Endi ertadan boshlab sen meni o'rnimga ishga chiqasan. Ertalab ketasan. Rahbardan so'kishga ishlasan. Kechgacha o'sha xizmatda yurasan. Uyga kelib damingni olasan. Men esa qizimni tarbiyasi, darsliklar bilan shug'ullanaman. Chunki har kuni ishga borib kelib charchab farzand tarbiyasiga ulgurmay qolaman. Shuning uchun sen ishlay qol. Qizimni erta kelajakda turmushga bersam, uni quloq qilib bera olmayman. Uni taqdirini seni dugonalaring gruppasi hal qilib bera olmayman. Bir gap hech qachon esingdan chiqmasin. Oilada erkak olim bo'lsa, oilada bitta farzand olim bo'ladi. Agar oilada ayol olima bo'lsa, butun avlod olima bo'ladi. Har kimsa har qaysi tomon bo'lar ekan, oqibat aybdor zamon bo'lar ekan. 5 kunlik dunyoda bilganim do'stlar, odamning yomoni yomon bo'larkan. Birovning qalbini bo'lmaydi bilib, yiqilsang ustingdan ketarkan kulib, hattoki shaytonga ustozlik qilib, odamning yomoni yomon bo'larkan. Har kimsa har qaysi tomon bo'larkan, oqibat aybdor zamon bo'larkan. 5 kunlik dunyoda ko'rganim do'stlar, odamning yomoni yomon bo'larkan.